Olaylikchi. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum. Включите запись вызова. Ovozingiz yozyapman, oldin ogohlantirib turibdi. Men nimaman? O'sha Furqatli Gujaraloman, domla siz emassiz. Ha, man siz bilan gaplashgim yo'q deb aytdim hozir. Meni nomerimni mandan so'ramay olyapsiz. To'g'rimi qilayotgan ishingiz? Meni nimada ko'rmasdan, tanimasdan turib butun internetda ma'lumot beryapsiz. Sizni qilgan ishingiz to'g'rimi? Man ma'lumot bermayapman, fikrimni bildiryapman. Bildiryapman. Yo, menga qarang, sizni o'zingizni ayollaringiz internetlarga chiqib sizni so'kkan holatlarida ham hech kim fikr bildirmagan. Siz nimaga ko'rmagan, bilmagan Yo'q. Narsangizga fikr bildiryapsiz? Fikr bildirgan, hammasi fikr bildirib yotibdi. Yo'q, Jakuzi haligi zakdan namanganlik tortib. Namanganlik xotiningiz sizni Yo'q, so'kib nima- internetga chiqqanda ham hech kim fikr bildirmagan. Nimaga siz Minglab ko'rmagan, odam- bilmagan narsangizga unaqangi fikr bildiryapsiz? Minglab odam fikr bildirgan, siz bilan ayol kishisiz, bunaqa baqir chaqir qilib o'tirishlikka man o'zimga ep ko'rmayman. Man fikr bildirdim. Hop. Man sizni aslida himoya qildim. Siz- Agar aqlingiz, hushingiz joyida bo'lsa, sal bundoq fikringizni jamlab o'ylasangiz, Abror Muxtor Aliga tashakkur. Shuncha odam meni ko'rpa yostig'imni, ichki kiyimimni reklama qilib, PR qilib, 300 ming, 1 millionlab просмотр orqasidan meni orqamdan pul yeb yurganda, Abror Muxtor Ali, "E, qo'ylaring, uni ham oilasi bor, qilgan ishi o'zi javob beradi. Yoplaring" deyapti deyishingiz kerak. Siz unaqa O'tga demadingizku kechagi chiqishingizda. Siz aytyapsiz hozir ham. Ularni nima oddiygina kichkagina xatosiga qamadi deyapsiz. Siz sudda qatnashdingizmi? Yo'q, menda sudda ular Sudda hujjatlari haqidagi bilan to'liq tanishmisiz? Ular yo'q, siz bunaqangi agar shantaj savol berib to'xtamay savol beraveraman desangiz, gaplashish foydasi yo'q. Hop, Yo'q. eshitaman sizda, gapiring. Men shantaj qilganim yo'q hech kimni. Men juda Yo'q, madaniyat shantaj bilan qilyapsiz. gaplashdim. Mana savolga javob eshitmayapsiz. Man o'zim man Hop, sizga siz sudda hujjatlari bilan tanishmisiz? Shu savolimga javob bering. Yo'q, siz savolingizga javob bermayman man. Nimaga? Man tanishman. Ha, chunki nima, kimsiz siz mandan? Prokurormisiz mandan savol Siz so'raysiz? meni sha'nimni bulg'ab internetga chiqish uchun siz Man sizni kimsiz? sha'ningizni, man sizni sha'ningizni bulg'aganim yo'q. Yana qaytib aytyapman. A, siz kecha kuni boshqacha gapirib, bugun endi hozir telefon qilsam, men sizni tarafingizni olyapman deyapsiz-ku. Aslida aqlingiz ishlasa tarafingizni olyapman. Nur surasi 4-oyatda nima deyilgan? Nima deyilgan? Nur surasi 4-oyatda nima deyilgan? Siz dinni yaxshi tushunasizmi? Nima deyilgan? Nima deyilgan? Zinoga to'rtta nima guvohing bo'lmasa, unaqa zino haqida guvohlik bermagin degan. Siz nimaga unaqa dinni tushunib turib shunaqa deyapsiz? Qayerda man zino haqi sizni zino qildi dedim? Kecha kuni zinoni tarafini olyapsan dayuslar deb aytdingiz-ku. Yo'q, o'sha fahsh ishlarni tarafini olyapsanlar Siz dedim. Zino qayerda emas. fahsh ishni ko'rdingiz? Kim kimni tayidaligini aniq ko'rdingizmi? Yo'q, videoda ko'rib turibman, siz yalang'och o'tiribsiz u yerda. Siz именно o'sha